Rossiya C-500 tizimini seriyali ishlab chiqarishni boshladi. Rossiyaning Almaz Ante konserni tomonidan ishlab chiqilgan istiqbolli C-500 Prometheus Zenit raketa majmuasini seriyali ishlab chiqarishi boshlandi. Kompaniya bosh direktori Yan Novikov yangi qurol davlat mudofaa buyurtmasida belgilangan muddatlarda qo'shinlarga yetkazib berilishini ma'lum qildi. Hozirgi kunda C-500 tizimini seriyali ishlab chiqarish mahalliy fan va texnikaning eng so'nggi yutuqlaridan foydalangan holda tashkil etilgan. Ushbu tizimning jangovar imkoniyatlari ilgari yaratilgan havo mudofaa tizimlari va havo hujumiga qarshi mudofaa majmualarining imkoniyatlaridan sezilarli darajada yuqori. C-500 Rus aerokosmik mudofaa tizimining asosi bo'lishga qodir degan Novikov Milliy mudofaa jurnaliga bergan intervyusida 2021 yil iyul oyida Rossiya mudofaa vazirligi C-500 havo mudofaa tizimi Kapustin Yar poligonida sinovdan o'tkazilganini e'lon qilgan edi. Ta'kidlashicha, testlar majmuaning imkoniyatlarini tasdiqlagan. Ma'lumot uchun Almaz Ante konserni tomonidan ishlab chiqarilgan C-500 potensial dushmanning barcha bandliklardagi havo hujumini barcha mavjud va istiqbolli vositalarni yo'q qilish uchun mo'ljallangan. C-500lar C-400 Triumph havo mudofaa tizimini almashtirishni rejalashtirilgan.